Bugün 1 may. Aksiyamızga bugün start beryapmız. Global Savdo Majmuasiga Mucize Pro jamoasini ko'rganingizdan bugun xursandmiz. Ko'rib chiqdik, haqiqatdan chiroyli. Men yangi mebellarni to'plamini ko'rdim. Men sizga bitta chiroyli taklifim bor. Agar eshitaman, rozi bo'lsangiz, agar 1 maydan 31 maygacha chiroyli aksiya e'lon qildik. Bizlarni muxlislarimiz uchun 20% chegirma asosida mana shu chiroyli mebellarni bersiz. Modelni ustamonidan 10%dan 20%gacha chegirma qilib beramiz. Taklifimizni qabul qilganingiz uchun sizga rahmat deymiz. O'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz. Rahmat sizga. Hammalaringizni bir oy mana shu Mondelux kompaniyasiga kelib, aktiv bo'lib, yaxshi mebellarni olishlaringizni so'rab qolardik. Sog' bo'linglar. Rahmat sizga hammalaringizga. Rahmat.